Assalomu alaykum. 2022-yilda rossiyam hojirlarining cheksiz IT kartasi taqdim qilinadi. U pasport o'rnini bosadi. 13 dekabr 2021-yildan boshlab ana shu gostumaga qaror qabul qilinishi to'g'risida kiritildi. O'zbekiston Tashkent Podrobnovuz 2022-yilda Rossiya muhojirlari cheksiz IT kartasini taqdim etadi. U muhojirlar kelgan mamlakatlarni pasportlarini almashtiradi. Deya xabar qilmoqda muxbir Podrobnovuz. Qonun islohoti 2022-yilda loyiha Davlat Dumasiga joriy qilinadi va yil oxirigacha qonun qabul qilinishi bilan biz raqamli IT karta migrantga kiritiladi. IT karta chiqish mamlakatlarining xodimlarining pasportlarini almashtiradi va shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'ladi. Bu butun Rossiyada 10 yil davomida amal qiladi va ish uchun patent berish hududiga bog'liq. 10 yil ichida agar karta egasi hech qanday qonunbuzarlik qilmasa, u muddatsiz bo'lib davom etib ketaveradi deydi Prezident Muhojirlar Federatsiyasi Vadim Kajenov. Vadim Kajenov ish beruvchilar va muhojirlarning elektron registratsiyalarini tayyorlanayotganini xabar qildi. Ular chet elliklar uchun raqamli ishga yo'nalishni tartibga soladilar. Shunday qilib, Kajenov migratsiya qisqarishi haqida ma'lumotlarni ham bevosita rad etdi. Aksincha, Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 2021-yil ro'yxatga olingan chet ellik migrantlar soni 2020-yilda 8 million 320 024 nafar bo'lgan bo'lsa, 2021-yilda 10 million 616 980 kishiga yetdi. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq komissiyasining ma'lumotlariga ko'ra, 2021-yilda Rossiyada ko'proq muhojirlar bor. Ammo yetkazib berish va qurilishlar ularning yetishmasligi ko'rinib turibdi. Biroq, ESA tahdidda ta'kidlashicha, Moskva Davlat Universiteti sotsiologlarining tadqiqotlariga asoslanib, muhojirlar bilan raqobatlashadi. Mahalliy ishchilar faqat qurilishda bo'lishi mumkin. Bu yerda muhojirlar 55% ga qadar ishlaydi. Ammo uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida muhojirlarning 35% gacha va ayniqsa qishloq xo'jaligi